Selamun aleyküm YouTube tamoşabilirlere. Sizler bilen kemiğine ağabeyi atacağım. Sizlerin körtülerimizden bağayetle kursatmız. Bugünkü temamız bu dişi bloggerler için məsləhət boladı. Yani çelədəkdəki blogger borçunu haqla uçun köykələrimizə kiçikinə bir təfsiyyə, yani məsləhət verib atamız. Məsləhətini imkan qədər tolıq düşünüb olay və bana şunge imkan qədər bəcərişiyə, əməl qılışiyə, hərəkət qılın. Sizlerge hazır kısa çakalıp çöntürüp atanız, sabda kalıp bilip alıştık özünüzden. Videoya klas basıp tarqatın. Eğer de kimde kim bloggerçilik sanatını başlamak için olsa, bana şu maslahatlar unga katta yordam beradi. Qani dostlar biz başlarız. Hazır günde köplab aka ukalarimiz, yani opa singillarimiz, shu blogger bo'lish istagida tezroq rivojlanib ketish uchun har qanday ishga ham tayyor bo'lishib turishibdi. Bu esa anchagina noto'g'ri. Shuning uchun blogerchilik nimasini, ishini, faoliyatini boshlashdan oldin qisqacha bir ma'lumotga ega bo'lib olishingiz kerak bo'ladi. Bunda kimlardir tezroq obunachi yig'ishni xohlaydi, kimlardir tezroq soat yig'ishni xohlaydi. Buning o'ziga yarasha mashaqqati bo'ladi. Ko'pchilik mana hozirda internet tarmoqlaridan mana shu tayyor saytlarni, ya'ni tayyor kanallarni sotib olishga ham o'rganib qolishgan, lekin ayrim hollarda mana shu arzimagan xatoni deb ko'plab pullar pul miqdoriga tushib qolishmoqda. Chunki siz hozir mana internet tarmoqlarida mana shu tayyor YouTube kanali sotuvga qo'yilmoqda, faloncha podpischik, faloncha soat ichida faloncha pul bor deb reklama qilishadi va sizga sotishadi. Sotgandan keyin siz uni olishingiz ham mumkin. Ma'lum bir miqdorda 300, 350, 400, 500 dollargacha ketadi. Kanallar summasi 1000 dollargacha ham borishi mumkin bo'ladi. Lekin aksariyat hollarda bu ya'ni fake bo'lishi mumkin. Aldov yo'li bilan ham pul ishlash yo'li. Bu ham internetdagi mashinistlarning yana bir turidan hisoblanadi. Sizga mana shu sotgan kanalini sotishi mumkin. Qay yo'li bilan? U to'plangan odamlar nakrutcha bo'lishi mumkin. Ya'ni faqat sonda ko'rinib turadi. Mana shu yo'l bilan sotishadi. Birinchi usuli, ikkinchi usuli yig'ilgan haqiqiy sotuvchi teshiklar, lekin ularni qaytarib olishlik yo'li bilan sotishadi. Ya'ni mana agarda sizga nakurka yo'li bilan yig'ilgan podpischiklar bo'lsa, misol uchun 1000 dan o'tgan, 2000 ga yaqin, ular nakurka, ya'ni soxta, faqatgina yozuvda turadi. Ya'ni u odamlar yo'q, umuman faqat soni yozilgan. Siz unga ishonib, mana shuncha obunachisi bor ekan deb ishonib sotib olib qo'yib, anchagina pulga tushishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun ehtiyot bo'ling. Imkon qadar qo'ldan umuman kanal sotib olishni tavsiya qilmayman. Blogerchilik nimasini, faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan ukalarimiz, imkon qadar o'zingiz noldan boshlang, o'zingiz tanilang, har kuni video qiling, har kuni video qilsangiz ham chehrangiz mana shu YouTube tarmog'ida taniladi. O'zingizga bir brend yaratasiz. O'zingizga brend yaratib olganingizdan keyin o'zi obunachining o'zi oqib kelaveradi. Shuning uchun foydali maslahatlardan, yaxshi takliflardan video qilib joylab borsangiz, qisqa muddat, endi ayrimlar uchun qisqa muddatda, ayrimlar uchun ozgina vaqt talab qiladi, bir yil, bir yarim yil, endi sabr qilish kerak. Bu barchasi o'zingizning nutqingizga, o'zingizning berayotgan ma'lumotlaringizga qarab obunachi va soat yig'ishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu birinchi usuli, aytib o'tganimdek, nakrutcha yo'li, ya'ni umuman soxta, faqat yozuvda ko'rinib turadi, uni umuman sotib olmang. Umuman kanal sotib olmang. Ikkinchi yo'nalishi haqiqatda ham bor, obunachilar yig'ilgan, puli ham ishlab turgan bo'lishi mumkin, uni sotadi sizga, siz uni olasiz, qabul qilasiz, ishlatib yurgan paytingizda akkaunt degan narsani sotadi sizga. Akkauntni kimdir, misol uchun men akkaunt yaratsam, unga birinchi bo'lib o'zim parol qo'yaman. Mana shu akkauntimda men necha marta parol almashtirsam, necha marta parol qo'ysam, mana shu Google'da saqlanib qolib turadi. Shunday men parolimni esdan chiqargan paytimda ham, любой bir oldingi parolimni ham eslasam, mana shuni yozsam, menga Google boshqatdan yangi parol yozishim uchun imkoniyat beradi. Ya'niki, o'sha akkauntimni tiklab olishim uchun. Ya'ni mana shu parolni qo'yganimdan keyin men esimdan chiqarsam, oldingi parollarimni eslasam, mana shular bilan ham men tiklab olishim mumkin bo'ladi. Bu sotishda ham shunday bo'ladi. Sizga mana shu bir akkauntni sotgandan keyin sizga parol bilan beriladi. Siz parolni olib almashtirishingiz mumkin, lekin men oldingi parolni bilaman, men uni eslab qolganman. Men xohlagan paytimda mana shu parolimni yozib, men izminit, ya'ni almashtirishim mumkin. Siz qo'ygan parolni bilmayman, lekin o'zimni qo'ygan parolimni bilaman. Shu orqali men mana shu kanalimni boshqatdan o'zimga qaytarib olishim mumkin bo'ladi. Endi bu yerda
motivatsiya bunaqa bo'ladi. Siz ham bilasiz o'zingizni qo'ygan parolingizni va siz ham qaytarib olishingiz mumkin bo'ladi. Orada mana shunaqa o'yin kelib chiqadi. Ya'ni siz ham olasiz, bu ham oladi, bu ham oladi. Oxirida uje Google, ya'ni YouTube tomonidan yoki bo'lmasa Google tomonidan mana shu akkaunt o'zi blokirovka qilinadi, ya'ni o'chirib tashlanadi. Ne tuda, ne suda bo'ladi. Ya'ni sizga ham unga ham bo'lmaydi. Orada siz sotib olgan pulingizga kuyib qolishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun bunaqa fake nimalarga aldanmasdan o'zingiz ijod qilishda davom eting. Zero ijod albatta bir kun kelib mevasini beradi. Shuning uchun imkon qadar foydali maslahatlar, foydali videolar chiqarib, xalqqa foydangiz tegsa, tezda siz obunachingiz ham yig'ib olasiz va promotor ham yig'ib olasiz. Shunday ekan do'stlar, bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotim shulardan iborat edi. Videoga like bosib tarqating, imkon qadar do'stlaringizga, tanishlaringizga kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Xudo xohlasa yana yangi temalarda, yangi mavzularda, yangi ma'lumotlarni sizlarga yetkazib boraman. Bizni kuzatishda davom eting. Qo'llab-quvvatlayotganlarga alohida rahmat. Kuzatyapman, o'qib turibman kommentariyalarni barchasiga alohida rahmat, chunki har bir men uchun yozilgan komment juda ham katta bir e'tiborga ega. Shuning uchun barchasini o'qiyman. Imkon qadar kommentda faol bo'ling. Bitta like bosib qo'ysangiz ham hech nima sizdan ketmaydi. Faqatgina bizning o'sishimiz uchun va rivojimiz uchun siz ozgina hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Do'stlar, sizlar bilan yaqin daqiqalar ichida Og'abek Otajonov bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, omon bo'ling.